bir savol kelgan ekan shu savol manga juda ham yoqdi shunga o'zim alohida video qilib shunga javob beraman deb olib qo'ygan edim savol quyidagicha farzandlarimni oila a'zolarimni olib o'zbekistondan amerika qo'shma shtatlariga ko'chib borib keyin o'sha yerda qolib ketib yashashga fikringiz qanaqa degan savol kelgan ekan ke. endi bunga man o'zimni dunyoqarashimdan chiqib javob beraman bir necha yillar oldin bir shaxsni um, bir anaqasini so'zini eshitgan edim juda yam unaqa esdan chiqmay qolib ketgan u quyidagicha aytgan inson qayerda o'zini erkin his qilsa qayerda borib bir makoma joyda joylashadigan bo'lsa o'sha yerda o'sha yerni vatan deb nomlasa bo'ladi degan borani aytgan lekin o'zimiz yoshligimizdan bitta bora o'rgatilgan ya'ni vatan bu kindik qon to'kilgan joy o'sha o'nib o'sgan joyimiz tarbiya olgan makonimiz mana shu yer vatan deb bu ikki bora bir biriga sal qarshi chiqib qolyapti to'g'rimi bittasi aytayapti qayerga borib o'zingni halovatingni topadigan bo'lsang uy joyingni qilib ishingni topib erkin his qilsang o'sha yerni vatan deb xohlasang vatan deb nomlasang bo'ladi vatan bo'ladi deyapti ikkinchisi aytyapti kindik qon to'kilgan baribir unib bosgan joy vatan deyilyapti endi mana shu mana shu naqadan mavzudan man o'zimni javobimga o'taman amerika haqida fikrim qanaqa shuncha yillardan beri yashab yurib mana shu yerda amerika haqida mani fikrim qanaqa va amerika deganda o'sha haliyam o'sha ingliz tilidagi bitta iborani uh, ishlataman american dream ya'ni o'sha uh, ingliz tilini o'zida american dream amerika orzusi degan bir so'z bor masalan kanada orzusi germaniya orzusi avstraliya orzusi degan so'z o'zbek tilida ham yo'q yoki ingliz tilida ham yo'q um, mana shu so'zdan kelib chiqib man o'ylayman amerika bir maqsadlaringiz orzularingiz ro'yobga chiqadigan joy deb o'ylayman agar bir maqsadingiz bo'ladigan bo'lsa hayotda um, bir sohani mukammal egasi bo'lmoqchisiz yoki o'sha sohani um, eng oxirgi cho'qqisiga borib mashhurlikka erishmoqchisiz yoki um, bir biznes ochmoqchisiz moliyaviy tomondan o'zingizni bir uh, imperiyangizni qurasizmi pul juda yam ko'p pul topish maqsadingiz bormi mana shularni Um, ro'yobga chiqadigan joy makon bu amerika deb o'ylayman shuning uchun bir o'sha ibora qanaqadir shunga juda ham to'g'ri keladi american dream amerika orzusi mana shu yerda kelganingizdan keyin orzularingiz ro'yobga chiqadi endi bu hammasi yanayam shuni uh, aytib o'tishim kerak materialistik tomondan ya'ni um, sizga hashamatli uylar pullar bizneslar moshina dachаalar mana shunaqa tomondan materialistik dunyoqarash tomondan ana shu amerika orzusi degan iborani qo'llasak bo'ladi endi vatan deganda baribir tug'ilib o'sgan joy vatan musofirchilikda yurgan ko'p yillardan beri yurgan kamida uch yil to'rt yilbesh yil besh yil yurgan koreyada amerikada yoki rossiyada yurgan vatandoshlarimiz baribir o'zbekistonga borgan vaqti hamma narsa juda yam boshqacha ko'rinadi agar o'sha yerda tug'ilib yashab o'sgan bo'lsa o'zbekistonni o'zida o'sha şey, yurtga qaytib borgan payti hamma narsa o'sha judayam şey, kichkina kichkina detallar oddiygina bir ertalab xo'rozni qichqirishimi yoki masjiddan azonni eshitilib turishi hamma narsa judayam judayam boshqacha judayam boshqacha his qiladi odam mana shu uh, tomondan mani o'zimni man dunyoqarashim bo'yicha um, amerikaga o'sha şey, maqsadlaringizni ro'yobga chiqarish uchun kelish kerak lekin yashab qolish uchun endi hamma odamni o'zini bir shaxsiy anaqasi bor shaxsiy uh, fikri bor kimdir hozirgi tilda aytadigan bo'lsak uh, zamonaviy oilalar oilalara vujudga kelyaptimi ular qanaqadir dunyoqarashi boshqacha bo'lishi mumkin lekin mani o'zimni dunyoqarashimdan uh, buyerga kelib orzularni maqsadlarni ro'yobga chiqarib baribir vatandan uzoqlashmaslik kerak chunki o'sha vatanimizda olgan tarbiyamiz ta'limimiz tarbiyamiz buyerniki bilan baribir o'sha jipslashib moslashib ketishi qiyin o'sha uh, ta'lim tarbiya uh, agar buyerda kelib baribir ushlab turamiz deydigan bo'lsak uh, farzandlaringizga o'tkazasiz lekin farzandlaringizdan nabiralaringizga o'tishga unga ishonch yo'q mana bunga bitta misol qilib bir xitoylik jarrohni misol qilib keltiraman bir necha bir necha oy oldin bir xitoylik jarroh bilan uchrashib qolgan edim ikkalamiz gaplashib o'tirgan vaqtimiz shu madaniyatlar haqida gaplashishni boshladik keyin u yoshligidan gapirishni boshladi ota onasidan olgan tarbiyasi xitoyda o'sib o'tgan o'sha xitoyda anaqa qilgani yoshlikdagi tarbiyasi keyin bu yerda student bo'lib kelgani Uh, keyin jarroh bo'lgani jarroh bo'lib keyin hozirgi holatni aytib beryapti uh, u anaqa qilar ekan mana bu odamlarni uh, jinsiy a'zolarini anaqa qiladigan doktor ekan jarroh ekan ya'ni hozir uh, bu yerda amerikada ko'p jinslilarni yuzga yaqin jins bor deydiyu bular faqat o'zimizda erkak ayol bo'ladigan bo'lsak bu yerda endi deydi yoki transgenderlar yoki boshqa va hokazo oh, oxiri yo'q o'sha jarroh aytyapti yoshlar keladi yo odamlar keladi adashib qolgan dunyoqarashi bilan adashib qolgan jinsimni o'zgartiraman deb keladi keyin o'sha operatsiyani qilasiz lekin bilasiz o'shani oxiri yaxshilik bilan tugamasligini lekin ish muhitizdan anaqaizdan kelib chiqib dunyo mana bu muhitdan kelib chiqib bir gap gapirolmaysiz faqat siz ishingizni qilasiz bo'ldi keyin uyog'ini nima deydi o'zingizni hayotingiz bilan davom etasiz lekin o'sha odamlarni deyarli s jarrohlik qilgan odamlarni deydi judayam ko'pi afsuslanadi psixologik o'sha ruhiy sinish holatiga tushib qoladi deb aytib berdida aytib berayotgan vaqt shuni aytyaptiki man bu narsani farzandlarimga juda yam yaxshi o'qitganman man bilan dunyoqarashi bir xil faqat mani o'ylaydigan qayg'u qayg'urtiradigan narsa mani farzandlarimni farzandlari chunki ular ham mana shu yerda dunyoga keladi mana shu yerni dunyoqarashi baribir muhit oxirat o'zini ta'sirini o'tkazmasdan qo'ymaydi deydi mana amerikada yurgan student bo'lib kelgan ayniqsa besh yil olti yil uch yilham deylik oldin kelgan bolalarga qaraydigan bo'lsak kelgan vaqtidan beri dunyoqarashi baribir o'zgargan muhit baribir ta'sir qilmasdan qolmaydi yana bitta narsani masalan muhitni ta'sirini ko'rsak bo'ladi misolida o'zbekistonliklar man oldin bilmasdim bu yerga kelganimdan keyin bildim o'n besh yigirma o'ttiz yil oldin ki kelgan kerak bo'lsa ellik yil oldin kelgan ikkinchi jahon urushidan keyin kelgan o'zbeklar amerikada bor ekan shunchalik uzoq anaqada oxiri e, ancha uzoqqa borib cho'zilar ekan o'shalarni qaraydigan bo'lsak shajarasiga mana o'n o'n besh yil oldin kelgan o'zbeklar shu yerda farzand ko'rganlar bor farzandlari shu yerda ulg'ayishgan dunyoqarash umuman boshqacha o'zimizni masalan tarbiya berishga harakat qilishganmi nima qilishgan qaysidir bittasi baribir o'zbekistonni anaqasini atmosferasini ushlab qolgan lekin baribir o'zbekistonda unib o'sha unib o'sgan bolalarda emas yana kimdirlari umuman o'zi amerikani muhitiga yoki mana shu g'arb davlatlarini ideologiyasi deymizmi mana shunga o'zi kirishib o'zi uh, umuman dunyoqarashi o'ylashi gapirishi hech qaysi o'zimizni anaqaga an'analarga uh, to'g'ri kelmaydi endi aytganimdek bu faqat mani fikrim hammani o'zini uh, dunyoqarashi bor kim uchundir faqatgina maqsadlarni ro'yobga chiqaradigan joy emas balki mana shu o'sha rostdan ham vatan deb nomlaydigan joy yana kimlardir uchun bu faqat e, bu yerga kelib o'zini maqsadlarini orzularini ko'proq aytadigan bo'lsak materialistik tomondan qaratilgan e, maqsadlarni ro'yobga chiqarib baribir o'zimizni davlatga borib o'zimizni o'sha vatanga borib o'sha yerda yashashni e, ko'zlaydigan odam odamlar ham bor o'sha maqsad shunaqada maqsad buyerga kelishadi o'zini naqa финансовый tomonini yo'lga qo'yib undan keyin baribir borib o'zimizni vatanimizga ona vatanimizga borib yashaydi e, mani dunyoqarashim bo'yicha ham mani dunyoqarashim bo'yicha ham xuddi mana shunaqa yo'sinda e, deb o'ylayman yana e, kimda qanaqa fikr bo'ladigan bo'lsa yoki boshqacha bo'ladigan bo'lsa dunyoqarashi yo fikrimga qo'shiladigan qo'shilmaydiganlar kommentariyada yozib qoldiringizlar keyingi videolarda ko'rishguncha amerikada ko'rishguncha xayr uh, va well, o'zbekistonda ko'rishguncha xayr